Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni bitkazib bo'ldik, inshaalloh. Mana ko'rib turibsizlar. 6 ta eshik bu yerda, 6 ta rom. Xudo xolasa. Ko'rib turganinglardek, bu ham чокко ga o'xshash MDF. Чокко ga o'xshashadi, lekin rang jinday farq qiladi. Undan buni ancha farqi bor. Ularga mana yo'di gulli aynaklar solib berganmiz. Aynaklar taraqlamaydi. Germetiklangan, dupillaydi. Замок lar yaxshi, magnitli замок lardan qo'yib qo'ydik. Bu yerda bir qanotli eshiklarimiz. Ikkitasi mana yopiq. Bular спальный xonaga, o'sha uchun yopiq bo'lgan. Bularimiz tashqi uylarga, mehmonxonalarga, mana bu romlarimizga yodviy aynak solib bering dedi. Mana yodviy aynak solib berdik. Mana yana naryoqda uchtasi turibdi romlarda. Mana ham shunaqa bitta ikki qanotligimiz bor. O naryoqda ana bitta ikki qanotlik romlarimiz bular. Uch qanotli romlar, xudo xolasa. Juda ham yaxshi chiqdi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish ustanovkalari ichida bo'ladi. Kvadrati 700 ming so'mdan mana shularda qilib berdik mana. Ularni Farg'ona Beshariqqa qilib berdik. Kvadratini 700 ming so'mdan. Mana shu hammasi 17,5 millionlik bo'ldi. Xudo xolasa mana ertaga olib borib o'rnatib beramiz inshaalloh, xudo xolasa. Kvadratini 700 mingdan qildik. Ko'rib turganinglardek juda ham chiroyli chiqdi. Qo'ldan kelgancha elga qilyapmiz. El qatori mana sizlarga ham shunaqa qilib beramiz. Agar shu rang tanlasanglar, shundan boshqa rang desanglar, boshqa rangdan. Atak o'zi 700 dan 1 million 200 minggacha bo'lyapti, 1 million 300 minggacha bo'lyapti. Bularimiz qanaqalari? Krashiniylar bor, oqlar bor, ular kvadrati ana shu 1 million 300 ming. Atkilatkalar bor. Atkilatlarninglar ham o'ziga yarasha 1 million, 1 million 100 ming shunaqa bo'ladi. Bularning kvadrati 700 ming so'mdan qilib berdik. Yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib qo'yamiz kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun. Hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Hali sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.